Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Suv omborlarining sedimentatsiyasi balansi fanidan keyingi o'tiladigan ma'ruzamiz suv omborlariga quyiladigan daryolarning loyqa qismlari hisobiga hosil bo'lgan cho'kmalar hajmini aniqlash deb nomlanadi. Ushbu ma'ruzani yoritishda quyidagilardan foydalanamiz. Daryolarning loyqa qismlari va ularning miqdori ifodalash usullari, suv omborlarining sedimentatsiya balans tenglamasi, suv omborlariga yirik daryolar olib keladigan loyqa qismlar, suv omborlariga gidrometrik kuzatishlar olib boriladigan kichik daryo va soylar keltirib qo'yadigan loyqa qismlar, suv omboriga gidrometrik kuzatishlar olib borilmaydigan soylar keltirib qo'yadigan loyqa qismlar hamda suv ombori qirg'oq bo'yi ming yuvilishi hisobiga hosil bo'ladigan loyqa qismlar. Ma'lumki, O'zbekiston suv xo'jaligi faoliyatini qo'shni mamlakatlardan hosil bo'ladigan suv siyosati bilan bog'liqligini minimallashtirish va sug'oriladigan maydonlar suv ta'minoti barqarorligini ta'minlash uchun hozirgi kunda mamlakatimiz hukumati tomonidan bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Respublikamizda suv omborlari havzasidagi loyqa cho'kintilar miqdorini aniqlash maqsadida ilmiy tadqiqot institutlari batimetrik markaz davlat nuqta korxonasi tomonidan bir qancha tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Ushbu mavzuni yoritishda ma'lum bir tadqiqot obyekti sifatida demak Chorvoq suv omborini tanlaymiz hamda ushbu suv ombori misolida mavzuni yoritishga harakat qilamiz. Shu nuqtai nazardan Chorvoq suv omborining qurilishidagi qisqacha tarixiy ma'lumotlar keltirildi. Ushbu ma'lumotlar bilan demak saytda qo'yilgan ma'ruza materiallari hamda taqdimot orqali tanishib chiqishingiz mumkin. Chorvoq suv omboriga quyiladigan daryolarning asosiy gidrologik ko'rsatkichlari bular demak Chotqol bilan Piskom daryolari, shuningdek Novoylisoy, Yangiqo'rg'on soy hamda Chimyonsoyda olib borilgan kuzatishlar haqidagi ma'lumotlar keltirilgan. Ularning havza maydoni, o'rtacha balandligi hamda suv sarflarining ekstremal qiymatlari haqidagi ma'lumotlar. Daryolarning loyqa qiziqlari va ularning miqdori ifodalash usullari quyidagilardan iborat. Buni demak, darslarda amaliy mashg'ulotlarda ham bajarganmiz. Daryo suvining loyqaligi, oqiziqlar oqimi, ikki xil o'lchov birligida yuvilish moduli, yuvilish qatlami hamda erozion metr kabi tushunchalardan foydalanadi. Ushbu tushunchalarni demak quyida o'rganiladigan daryo va soylar misolida aniqlangan ma'lumotlar keltirilgan. Ko'rinib turibdiki, eng katta demak loyqalik Chotqol daryosidan 0,242 gram taqsim litrni tashkil etadi. Aksincha eng kichik loyqalik demak Novoylisoyda kuzatilib 0,027 gram taqsim litrni tashkil qilgan. Demak ushbu qiymat daryolar va soylarning havza maydoni ularning yuvilishida uchraydigan tuproq gruntlar qatlami bilan ham bevosita bog'liq deb hisoblasa bo'ladi. Suv omborining sedimentatsiya balansi tenglamasi esa quyidagicha geografiya fanlari doktor professor Hikmatov tomonidan quyidagicha tuzilgan. Demak, bu yerda W cho'kma suv omboriga cho'kib qolgan loyqa qismlar hajmi, kirim suv omboriga daryolar soylar keltirib qo'yadigan loyqa qismlar hajmi, qirg'oq, demak, suv omboriga qirg'oqlarning yemirilishi, qulab tushishi natijasida hamda iyol suv omboriga shamol keltirib qo'ygan chang to'zonlardan hosil bo'lgan cho'kmalar hamda chiqim suv omboridan chiqib ketadigan loyqa qismlar hajmi. Delta W esa hisoblarda suv omboridagi cho'kmalar hajmining o'zgarishini ifodalab beradi. Yuqoridagi tenglamani sedimentatsiya balans tenglamasini bevosita Chorvoq suv omboriga tatbiq etadigan bo'lsak, quyidagilarga xulosalar olishimiz mumkin. Birinchidan, W kirim bir nechta tashkil etuvchilardan iborat. Unda suv omboriga yirik daryolar, ya'ni Chotqol va Piskom keltirib qo'yadigan loyqa qismlar, gidrometrik kuzatishlar olib boriladigan kichik daryo va soylar olib kelib qo'yadigan hamda olib borilmaydigan soylar olib kelib qo'yadigan kichik daryo va soylar. Ikkinchidan, suv omboriga yuzi oqim bilan qirg'oq bo'yi maydondan qo'shiladigan loyqa qismlar miqdori ham ancha katta qiymatlarni tashkil etadi. Demak, Chorvoq suv ombori uchun kirib quyidagi tashkil etuvchilardan iborat deb olish mumkin. Demak, daryo soy hisobga olinadigan hamda qirg'oq bo'yi maydonlardan qo'shiladigan yig'indilar hisobiga bo'ladi. Chorvoq suv omboriga qirg'oqlarning yemirilishi, qulab tushishi natijasida qo'shilgan tog' jinslari hajmi esa quyidagi ifoda yordamida aniqlanadi. Ifodada qatnashgan elementlar quyida keltirilgan ushbu ma'lumotlar bilan bevosita sizga berilgan taqdimot materiallari hamda ma'ruzalar bilan bevosita tanishib chiqishingiz mumkin. Suv omboriga shamol keltiradigan tog' jinslari haqida ham demak ma'lumotlar keltirilmagan. Suv omborini quyi bevga oqib chiqadigan loyqa qismlar miqdorini ham 0 ga teng deb qabul qilsak bo'ladi, chunki ushbu mulohazalardan so'ng Chorvoq suv ombori sedimentatsiya balans tenglamasini quyidagi ko'rinishda yozish mumkin bo'ladi. Demak, ikkita iyol natijada, ya'ni shamol keltirib qo'yadigan hamda chiqimni 0 degandan keyin cho'kma hajmini quyidagicha aniqlash mumkin. Chorvoq suv omboriga yirik daryolar keltirib qo'yadigan loyqa qismlar oqimining demak yillar aro o'zgarishi quyidagicha.
Shuningdek, Yangiqo'rg'on, Navoiy sohamda chimyonsoylarda keltirib qo'yiladigan loyqa qiziqlar haqidagi ma'lumotlar keltirilgan. Yana bu Navoiysoy va Piskam daryolarda kuzatilgan muallaqlar sarflari orasidagi bog'lanish grafiki. Chorbog' suv omboriga kuzatishlar olib borilmaydigan soylardan qo'shiladigan oqiziqlar miqdorini esa quyidagicha aniqlash mumkin. Demak, ularning soni ma'lum 20 taga yaqin. Yig'indi havza maydoni esa 508 km kvadratni tashkil etadi. O'rtacha yuvilish moduli esa 550 tonna taqsim km kvadrat. Bu demak, Shiklov tomonidan tuzilgan kartadan aniqlangan. Qolgan ma'lumotlar quyida keltirib o'tilgan. Demak, hisoblash natijalari quyidagicha hisoblab olish mumkin. Umumiy o'rganilgan yil, masalan, 37 yilni tashkil qiladi. Suv omboriga yuz oqim bilan qirg'oq bo'yi maydonidan qo'shiladigan loyqa oqizlar miqdorini hisoblashda asosiy muammo qirg'oq bo'yi maydoni yuzasini aniqlashdan iborat bo'ladi. Buning qiymatini esa quyidagi ifoda yordamida aniqlash mumkin. Ifodadagi EFSO suv omborining suv to'plash maydoni bo'lib, uning qiymati Nikitin ma'lumotlari bo'yicha 10.000 km kvadratga teng. Demak, qolgan belgilashlar quyida keltirib o'tilgan. Aniqlangan qiymatlarni yuqoridagi ifodaga qo'ysak, demak, qirg'oq bo'yi maydoni 27.16 km kvadrat ekanligi teng bo'ladi. Demak, yuvilish modulining Shiglova kartasidan aniqlangan qiymati 550 tonna km kvadratga teng. Demak, bu ushbu qiymatni yuqorida ham aytib o'tdik. Shunday qilib, suv omboriga qo'shiladigan loyqa oqizlar miqdorini quyidagicha aniqlash mumkin. Ko'rinib turibdiki, ushbu natija 0.562 × 10^6 tonnani tashkil qiladi. Oqiziqlar miqdorini ifodalashda oqiziqlar sarfi, oqiziqlar moduli kabi ko'rsatkichlardan foydalanadi. Chorbog' suv omboriga yirik daryolar, gidromet kuzatishda olib boriladigan va olib borilmaydigan daryo soylar keltirib qo'yadigan loyqa oqiziqlar miqdorlari, demak, yuqorida hisoblanib o'tildi hamda ularni hisoblash ifoda hisoblash yo'llari bo'yicha qisqacha ma'lumotlar berildi. Hamda Chorbog' suv omboriga 20 gan kichik va daryolar kelib qo'yiladi. Ularning yig'indi maydoni 508 km kvadratga tengligi aniqlanib o'tildi. Hurmatli talabalar, ushbu ma'lumotlar asosida siz o'zingiz o'rganadigan suv ombori misolida ham amalga oshirishingiz mumkin. Ayrim suv omborlarda berilgan ma'lumotlar bir qancha bo'ladigan bo'lsa, uni demak tenglamada hisobga olishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ushbu taqdimot va uni videosi bilan bevosita sayt orqali tanishingiz mumkin. Shu bilan birga ma'ruza materiallari, foydalanadigan qo'shimcha adabiyotlar ham demak saytda ushbu mavzuga tegishli bo'lgan qismida joylashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.